Bitta aspirin bilan bitta novokain berib yuboring. Hozir. Kimga? Onamga. Shunaqa qochginki, boshqa bu yoqda seni ko'rmay. Rahmat amaki. Xo'jayin, dorilarni Menga yozib qo'y. Adajon, nima bo'lyapti sizga? Adajon, iltimos meni qo'rqitmang. Adajon, nima bo'lyapti sizga? Adajon! Zudlik bilan Hindistonga borishinglar kerak. Nima o'rtoq, buyoqqa is bo'lmaydi. Wow, Adil, shunaqa mashina bering. Adajon, doktor sizga qog'oz berib yubordilar. Hindistonga ertaga uchasizlar. Hamma xarajatlar